Aziz dostlar, konsert dasturimiz devam etadi. Abdumanon aka, shu yerda men sizni to'xtatmoqchiman. Menimcha shu sahnamizga nimadir yetishmayotganga o'xshayapti. Sizga tushunmayaptimi? Namunaxon, mana shu sahnamizda qanchadan qancha buyuk san'atkorlar, buyuk san'at darg'alari, san'at ustalari tashrif buyurib, o'zlarining qo'ldan kelgancha xolisona xizmatlarini qilib, mana shu mustaqilligimizning 7 yillik to'yiga atab o'zlari tayyorlagan narsalarni butun Qo'qon ahliga taqdim etmoqdalar. Hamshaharlarimizga demoqchi. Albatta. Bilasizmi, Abdumanon aka, insonni kayfiyatini kulgi ko'taradi deyishadi. Albatta. Menimcha navbatimizni endi O'zbekistonda, Tojikistonda xizmat ko'rsatgan badiy so'z ustasi, askiyachi, Tojikistonda xizmat ko'rsatgan artist Hojiboy Tojiboyevni davraga taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat, kutib oling. Qarshilarga rahmat. Cho'magalarga ham rahmat. Adashib kelganlarga ham rahmat. Hurmatli mehmonlar, avvalo assalomu alaykum. Mana shu ajoyib bir sayrga, ajoyib bir dam olish joyiga xush kelibsizlar. Bugun Qo'qon, mashhur Qo'qon shahrining qoq markazida ajoyib bir bayramona kayfiyat. Shu davrida qatnashib turganimdan juda xursandman. Qo'qon shahri bugun bundan 3-4 kun oldin boshlashgan va toki 1 sentyabrgacha davom etadigan O'zbekiston mamlakatining mustaqillik bayramiga bag'ishlangan konsert Qo'qonning dilovar oqshomlari degan katta bir temada konsert olib borishyapti ekan. Mana shu konsertda qatnashib turganimdan xursandman. Alloh sizlarga kulgi hamroh bo'lsin. Hamisha bola chaqalar bilan sog' bo'linglar. Bu yil O'zbekistonda oila yili. Hammalarga oilaviy totuvlik tilayman. O'tirganlaringizda ham, yurganlaringizda ham, turganlaringizda ham, ovqat yeyotganda ham, uxlaganda ham sizlarga kulgi hamroh bo'lsin. Rahmat.